Bu oyun özünüz rastlı yalğız göremsiz. Mesele yana bir biletni satamağanlığımda. Bunu obdan bilisiz-go deyman. Saat neçe dağıl kilimi? Meningcha siz Hoşan şirketi bilen yo'ngla şirketi tuzishgan to'xtam ishlarini ko'rib keling. O'yinni ko'rib bo'p, o'zim qaytib ketaman. Bo'ladi, direktor. Sizni tabriklayman. Rahmat. Sizni tabriklayman. Rahmat sizga. Sizni tabriklayman. Rahmat. Sizni tabriklaymiz. Rahmat. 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 Rahmat.我想悄悄地走近你，谁知道踩住了玫瑰花。古丽娜，Kimni izlaysiz? Direktor Sabirni izlayman. Obama. O mening o'qituvchim. O zalda. Siz textçi hiliqi naqşığı meptin bop yürüvatamsiz? Siz? Sabir efendi. Konsert kecheligidagi ifodam sizningcha chekdan eshib ketmagandir? Ha, yo'q, zodli undaq bo'lmadi. Sizning menga ko'rsatgan ehtiromingizga rahmat etishim kerak dedi. Bakmi yaxshi chaladi ekansiz. Shinjongdagi xalq naqshlarini yuqori ovozli saks bilan o'rinlashning o'zi zo'r bir yangilik. Qanday his qildingiz? Ahlim lol.
Tillarim gal, vücudum dal boldi. Sühbetleşki bek mahirkensiz. Siz Şanganlık bir kız turup bizning Şinjanning xalq naqshlarini qandaq bilasiz? Bu bir sir. Sizga nisbatan maxfiy. Agar ikkimizning tanishib qilishi taqdir iroda deyilsa, kelajakda buning sababini bilib qolasiz. Shuni anglab qoling. Men texi Davanching qizi degan naqshini ayta olmayman. Davanchingning yo'li qattiq, Tavuzi bek tatliq. Davanchingda bir yarim baha Qambarxon atliq. Bu naqshini qandaq o'rganib oldingiz? Ata-onam o'rgatib qo'ygan. Ota-onangiz? Shundaqmi? Sabir apandi. Mening ismimni zodil so'rabmi qo'ymaysiz-ku? Kechiring, to'g'ri. Muborak ism sharifiniz nima ekan? Deb berishimga bo'ladi. Ammo sizga bir usul in'om qilaman. Usul? Mushayadimi? Bu usul zaliqi. Bir necha yilning oldida ota-onam meni Misrga sharq usul o'rganishga avatgan edi. Men tasqagan usulchi bo'lib qolg'ili. Shundaqmi? Qaraganda intayin mo'l kechirmishlaringiz bor qiladi. Bo'pti. Siz in'om qilgan usulni ko'rishga taqazzami? Rahmat sizga. Marhamat. Kıyafetiniz bir az Boshqacharoq tuyulyotdi, shundaqmi? Shundaq deydiganligingizni biletdim. Meni baholashni o'rtisizga keldi. Qandaqroq o'ynaydiganman? Aqlim lol tillarim gal qolsa o'ynaydi ekansiz. Endi ismingizni ansam bo'la? Esingizda bo'lsin, familiyam Bey. Beymi desangiz bo'ladi. Nayt chiroyli qism ekan. Beymi xina. Üstünüzdeki ko'ylakni nereden aldınız? Markası nima? Mona Lisa markaliq tashqi savdo sarayidan oldim. Qiz do'stingizga birini og'ingiz kelyotadi-ku deyman. Biroq bu eng oxirgisi. Men sitib oldim. Bek chiroyli ekan. Buning raqti bizning yurtimizda to'qiladigan atlas degan raqqa o'xshaydi ekan. Shundaqmi? Nima degan yaxshi? Kuchingizdagi bu kiyimlaringiz bilan siz xuddi xonishlarga o'xshab qoldingiz. Andaqsizchi. Sabir direktor, kiyim almashtirib ber. Soat qancha bo'ldi? Tezroq bo'ling, bo'lmasa ulgurmaymiz. Xanim, ig'ranmaydigansiz. Yo'q, azroq meg'ramayman. Belki bilmesangiz kerak, men Şinjan mastanisi. Şinjanga berishni bekma arzu qilatdim. Naqshingizda tasvirlagan ashu tog'larni, ashu suvlarni, qaqas dalalarni, cho'ng qumliq ham ashu qarko'z qizlarni, sumbatliq kelishgan ashu yigitlarni ko'rgim ba. Siz mening qiyofatimga diqqat qilmaganmidingiz? Amaliyotda talay odamlar menga bir qarabla Uyg'ur qizlarga o'xshatdi. Shu nuqtadan ilib aytgandimi, men Şinjanga cho'qim berishim kerak. Haqiqatan mo sizning qiyofatingiz Şinjanliklarga bir az o'xshaydi. Shundaqmi? Ammo mijozingiz o'xshamaydi. Amaliyot Şinjanga bormoq bakmi oddiy ish. Urumchiga boradigan aeroplan beltidan birini olsangizlar 4 soatda yetib borasiz. Ya'ni poyezd yoki aeroplanga o'ltirsangiz Janubiy va Shimoliy Şinjandagi Turpanga, Qashqarga, Xotanga yetib borasiz. Bekli oson tushuntirib aytdingiz-ku.
rastdan desem Janubiy Şinjanğa bek bağım var. Janubiy Şinjan mening yurtim. Ma to'g'ri gap qilishni qarang. Naqshingizda tasvirlagan Hilqi Gulnar degan qiz rostba odammi? O rostilla shuncha go'zalmi? Sabr muallim. Ha? Sabr muallim. Ziyofatdagilar sizni saqlab qoldi. Sizga o'g'illik uchadigan aeroplan beltidan birini olib qo'ydik. Baholash heyetining raisi Mariana xonim siz uchun alayda ziyofat o'rlashtirgan. Siz cho'qim berishingiz kerak. Ma'qul, tanishtirib qo'yay. Bu bizning san'at o'migidagi Xiaomilar. Bu yoq Beymi xinim bo'ladi. Şinjanğa qaytay demsiz? Yurtimni bakmi seg'indim. Qaytib ketmasam bo'lmaydi. Kechiring bey xinim. Men xo'shlashay. Siz va ota-onangizning bizning naqshimizni yoqtirganiga rahmat. Kunlarning birida sizni yurtim Janubiy Şinjangda kutaman. Xayr xo'sh. Oy. O'ylamabdim men. Bey xinim. Bu biz yo'q. Siz nega borsiz? O'tiravering. O'ylamagan bo'lg'aydingiz. Janubiy Şinjanğa boraman. Ma tasadduqlikni. Rahmat. Biroq nima qilib borsiz? Nima qilg'ili? Sayohat kichi. Ekskursiya qilg'ili, do'st topqili, g'usirlang'ili. Yana sizning uyingizga mehmon bo'lg'ili boraman. Qarshi olamsiz? Albatta. Yayrab ketyapman. Haras, xinim. Ilk kunki savolimga teqa javob bermadingiz. Gulnar ismli ilk qiz rasbami? Ha. Uni yaxshi ko'rsiz, shundaqmi? Onu naqshingizga qatqanda ko'zlaringizdan yosh agib qoldi. Shundaqmi? Shuncha yiroqda o'ltiribmi, ko'zimdagi yoshni ko'rdingizmi? Ko'maychi, chiroqning nuri ostida yaltirab ketgan tursa. Gulnar haqiqatan yaxshi qiz. Kichigimizdan birga o'sgan. Inoq do'stlardan edik. Gulnarning rostilla omadi bor ekan. Sizdek naqshchining do'sti ekan emasmi? Men faqatla bir havaskor naqshchi. Amaliyoti bo'lsa, men degan yezida ish kutib turgan yosh. Yurt qaytib berib, birer ish topaymikin deyman. Siz o'yin qo'yish shirkatining cho'ng xo'jayini turib, Shinjinga qaytib kelmansiz. Andaqda shirkatni qanday qilasiz? Do'stlarimga havol qilib tijorat qilaman. Mening ko'ngil bo'ladiganim yana yurtim. Shinjinning turmushi yaxshilangan seri meni o'stirgan ashu tog'liq yezamni shuncha seg'inib o'taman. Egizligi qanchalik? Chiqqili bo'lamdi. Albatta chiqqili bo'ladi. Nima degan yaxshi? Mosha agimidan o'tsaklar bizning kentga boramiz. Shundaqmi? Hey, aroni to'xtatib tursangiz bo'pti-kan. Qaltisga. Ayani suratga tassam bo'lamda. Ha, bo'ladi. Sabir, u bek chiroyli ekan. Nima ish qilsam bilan birga keldi. Boshqa maqsad yo'q. Gullarni unutib qolmagan sen, u ota-onasidan kichik qolgan. Uning ustiga hammasi durust ayol emas. Hey. Sabir, Gullarni hargiz boyqavaraq so'zla. O degan Shangangdan kelgan xinim. Bizning bu yerga sayohatga keldi. Shangangdan kelgan. Sizlarning tilinglar bak yiqimliq anglanadigan. Biroq men bir ig'izmi tushunmaydi ekanman. Keyin cho'qib o'g'inaman. Bo'lmasa sizlar mening yomon gapimni qilsanglar tushunmay go'mishdak paqirab qarab turib qoladi ekanman. Men do'st tutishga bak amroq. Siz mening Shinjongga kelib topgan tunji do'stim. Siz menga ko'proq iltifot qilib, Uyg'ur tilini o'rgatib qo'ying. Bo'lamdi, Nejat apandi? Ha? Chataq yo'q. İmkon qadar shunday qilaman. Shug'ulisi meni apandim demang. Men de qerib qolmadim. Bu atalig'ini kaskanmas ishlatmang. Biz yangi tanishdik, hijil bo'lib qoldik ekan. Men avta
Sabirni tatib kelay. Öye, bek chiroyliqkan. Hey, yigitlar klub saqlab qolgan. Men ataning xabar qilib etdim. Hozircha uyga bormasang bo'ladi. Biroq bu xonimni qanday qilamiz? Avval bizning uyga aprayli. 2 kundan keyin shaharga akirib qo'yamiz. Bang'alan dadangga nima deysa? Men do'stim demaymanmi? Apam dadamlar uning turqi qarabla, cho'qim uzun chash qo'yib olgan o'g'il bola ekan deb qoladi. Ay, tez kelinglar, bu yana tog'lar ajoyib chiroyliqkan. Chaqqa bo'linglar, tez. Tez bo'linglar deyman. Qaraganda uni yana bir oz kutsak bo'g'dik. Bu qiz haqiqatan sho'x ekan. Xotirjam bo'l. Uni cho'qim opirib qo'yman. Oy. Qaltis chiroyliq ekan. Hey? U uxlab qoldi-ku. Gulnar hozir nada? O mening bugun keladiganligimni bilamdi, bilmamdi. Atlas kiyim-kechak korxonasida. O sening qaytib keladiganligingni biladi. Qarshi ilish qo'shonimi? Aydin kenetki yigitlar qiz ko'chirib etibdi. Bugun? Men berib baqay. Qaltsa shabat qo'y. Kimning qiz ekan? Boshlang'uchda bizning sinfda o'qigan Malika. Aydin kentiga atliq bo'pti-da. Ay, qaranglar, kelinga chegarlarkan. Qaltisgan. Bu pasim bo'lam degan. Yubka qisqa bo'lsin bo'laverdi. Televizorda ko'rsatgan chet el modellarining yubkalari qisqa qandaq dedim Gulnar? Qarab boqamiz. Bu modani bizning kentda balkim setib oladigan odam chiqmas. Hey, Aydin kentdagi Mehmet bizning kiyimlarimizning hammasini o'ddiga oladi-ku. Taxminan har bir kiyimni 20 so'mdan satsaq, pulimi chiqishmagadek. Yo'q, ularga satsak bo'lmaydi. O'zimiz bir amal qilib, kiyimlarimizni shaharga olib, o'zimiz sotaylik. Bo'ladi, shunda qilaylik. Qaranglar. Nima chiroyli, nima chiroyli. Qayerdan oldingiz? Sofiyaning kiygini chiroyli. Chiroyli. Bizni kirib topilib birdan kiyaylik, ha? Shunda qilaylik. Chiroyli. Men baqa. Qaranglar. Men kiyim modeliga o'xshadimmi? Bo'ldi. Men kiysammi o'xshash? Qara. Yo'qsini qisqaroq kiysa texim chiroyli bo'g'idek, ha? Balam, bu yoqqa chiqib, otni ig'iliga akirib etgin, chapsam bo'l. Uyda necha motosiklet tursa shuni minmay, kun bo'yi talab pishmush otni minib oladi ekanlar. Bir chikasiri odam ansirab xotirjam bo'lolmaydi ekan. Momayla, bu oyladimi bekrak ansiz keladi ekan. Sabir keldimi? Biroq kelishmaslik bo'lmagandi. Oy, doim og'zini ushtibli yuradi ekanlar. Kelib qo'llarini juvaslar. Sabir kelib oldi bilan klubga ketdi. Yana bir yosh bolani boshlab ketdi. Og'aynam deydi. Qandoq og'aynis ekan? Hali qaday qo'shindikilar emas-ku. To'la gap qilmaslar. Tog'a. Hada. Ha. Sabirning do'sti. Biz bir obdan chiqishib qoldik. Shunga men Aslida qiz bola ekansiz-da. Men aslida qiz bola. Qiz bolani o'g'ilga o'xshatganini qaraganda ko'zi uning obdali dadi bo'lganda, uningga bu ham muvofiq emas bilib otamsan. Sabir qaytib kelsa, uni boshqa bir yerga o'rlashtirib qo'ysin. Ammo hozircha uningga so'g'aq mobil qilib qo'yma. Qandoqli bo'lmasin, mehmon emasmi? Ma'qul. Choydimlar.
Keling, keling, o'tiring. Tatinmang. Muzika anglab o'tirib turing, ha? Mama, kimlar adamimizni o'ytirib kelyotdi. Shundaqmi? Hada, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Hey, maqarsizlar. Sizlarcha taloq chiqib o'yinib kirsizlar. Bo'lmasa, qizi bola tatinib qolmasin. Ma'qul, ma'qul. Yaxshiroq ishlanglar. Naqsh etmanglar. Maqarsizlar. Bunlar kelib o'tibdi. Men berib tayyorlik qilaman. Ma'qul, ma'qul. Gulnar kekcha av qiz o'zini daldiga olsin. Uqdingmi? Chapsam Qo'l, buni men beraman. Sizlar taloq chiqib qolmasizlar. Aman. Qizim, rostilla bak chiroyli ekansiz. Uy kirib o'tiraylar. Ma'qul. Rahmat sizga. Mayaqda mening hujram kirib o'tirayli. Har qanday ish bo'lsa taloq chiqman qizim. Bo'lmasa bizning oilamizning cho'ng ishiga ta'sir etib qoladi. Meni afv qiling. Hada, men hujrada aram olaymikin, ya'ni ko'rdigan bir muncha materiallarim bor. Azroq ko'z yumamsam bo'lmaydi. Ummo bo'ladi qizim. Oilada har qanday ish bo'lsa-mu chiqmayman deb menga va'da beramsiz. Xotirjam bo'ling, Hada. Adam keldi. Voy bu. Teshlikmi cho'ngana? Teshlik qizim. Xudoga shukr. Hammamiz teshtirdik. Hanim bo'z vaqt chiqirib, men yo'qlab kelibsiz. Qani, uy kirayli. Sabirmi Shinjingdan qaytib kelib, Pelaraqda sirtqa chiqib ketgan qizim. Sizlar uzun bo'ldi ko'rishmagili. Uy kirib saqlab o'ltiring. Hozirlik kelib qoling. Jiring, Qani, uy kirayli. Jiring. Qani. Qizim Gulnar, mehmonxonaga kirayli. Avar bo'lmaslar, cho'ngana. Sabr qaytib kelguncha hovlida o'ltirib tursam bo'ladi. Ya bo'lmasa sizlarga yordamlashing. Rahmat qizim. Uyda mehmon bormi? Yo'q, mehmon yo'q. Boya tog'ingiz ikkimiz choy ichgach paranglashgandik. Qani. Cho'ngana, Sabrning uyiga buyurtgan pardani tikib keldim. Esib ko'rib boqaylimikin? Ko'rib boqay. Bek chiroyli ekan. Chiroyli ekan qizim. Sabr kelganda billa taqab ko'rib boqasizlar. Uning ustiga ochqushni tog'ingiz akitib qopti ekan qizim. Qani, dasxon keling, keling. Çatak oldu. Xo'jayinning sinib ketdi. Xo'jayinning sinib ketdi. Ovaylanglar. Gulnar. Gulnar. Yaxshimisiz? Bek chiroyli ekansiz.
qanaq bilasiz? Sabirning naqsidan anglagan. Siz onun bilan birga keldingizmi? Ha, biz bir aeroplanda, bir avtobusda, bir atarosida birga keldik. Meni bu yerga u boshlab keldi. Gülnar, chapsan ishkini ayting, biz berib Sabirni tepib kelaylik. Sabirni asli siz yoshirib qo'yibdigansiz-da. Kechiring. So'rab olay. O'zingiz kim bo'lasiz? Men uning do'sti. Shundaqla sizning do'stingiz. Bilib turib so'rdi deb o'ylab qolmang. Siz ermi yoki ayolmi? Buni so'rash ketmaydi. Qarang, menmi sizga o'xshash ayol puxra. Emisa, chechingiz qani. Managa Meniki qarang. Qiz valno chechi mana shunday bo'ladi. Ko'rdingizmi? Ha, nima degan chiroyli o'rimchashlar bu? Apu qiling. Siz mening do'stim emas. Sabr sizni hujrasiga solab qo'ygan bo'lsa, siz u qaytib kelgach kutib turing. Xayr, xo'sh. Uy, Gülnar, gapimni anglang. Hay! Gülnar! Nurtag'amning oilasini aytayli. Cho'ng qizi O'rimchiga yatliq bo'ldi. Ikkinchi, uchinchi qizi Neftlik yatliq bo'ldi. To'rtinchi qizi Eliq Anarguldek chiroyli Malikaning kenidan men to'p-to'g'ri 2 yil 4 oy 6 kun qo'g'lashdim. Ammo to'ligin Aydin kentga Eliq yakki tijoratchi mashina bilan kelib olib ketdi. Albatta, pul yo'q-da. Boy emas menda. Hozir kimning yaxshi kun ko'rgisi yo'q deysizlar? Agar men bir qiz bola bo'lib qolgan bo'lsam, sizlardek yalantoshlarga hargiz tegmaydim. Ömür bo'yi boyta qatlashim. Hey, Qurban, araqdan bir ishki bo'ldi. Mana. Bo'ldi. Yo'q. Ağilla. Aydın kent asli bizning maliga yetmaydi. Bugun ana shundaq bo'la olishi ularning jafoliq emgak qilganligining natijasi. Ammo biz bir qo'limiz bilan jafoliq emgak qilgan bo'lsaqmi, yana bir qo'limizni pikachilik sarf qilyapmiz. Agar har ikki qo'lni emgak sarf qilgan bo'lsak, cho'qim beyib ketadiq. O chaqda bizning qo'yashlik kanetmi bosh ko'taralaydi. Hozir bizda at harbi bor. Ularda bo'lsa mashina bor. Bizning hozir yeb ichadiganimiz bor. Xalqlar ilm-fanga yurish qilyapti. Yezi korxonalarini quryapti. Xalq hozir cho'ng ishlarni tavirtib pul tepyapti. Do'stlar, 10 ming yuanlik, 100 ming yuanlik, million yuanlik oila deb nom olgan oilalarmi chiqyapti. Shinjini tilga olmayli. Jan o'zidimi chiqyapti. Shunga perişan bo'lib ortiqcha og'rinmayli, ha? Hargiz ishonchimizni yo'qotmayli. Biz texi yosh. Yoshlik bahorimiz jo'sh urib turyapti. Bizmi qo'sh qo'llab jangga atlansak, quyoshlik kentimizda quyosh nuri chaqin talaymiz. Cho'ng ishlarni tavirtalaymiz. Qoldaq dedim. Sabir. Qani amsa Gülnar yoqtiradigan bahor degan ustida o'ynab o'tmamsa? O'yna. Gülnar. Sizni shahardagi rangdar modi kiyimlar ko'rgazmasiga taklif qilaman. Boramsiz? Kechiring, bugun kechdi boshqa ishim bor. Gülnar. Rayhon kichik opamdan avatgan narsalarimni ko'mdingizmi? Siz madaniyatli kishi, shunga o'zimning tanlashiga hurmat qilishingiz kerak. Mening ma'qulligimni olmay turib, menga sovg'at avatganligingizning o'zi men qilingan behurmatlik. Buni darhol tuzdi biling. Xayr, xo'sh.
To'xtab turinglar, men beribli kelay, ha? Hozirlik kelaman. Hozirlik kelaman. Sabir. Çapsan berip onu düşendirip koygan. Bir yerim ben bağ, ha? Sabir, çapsan bak. Kenan oynaylı. Günler. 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 Sizni bek sevindim. Bo'ldi, yig'lim so'zlaringizda demayli qo'ying. Hali qusulnimi o'ynag'uchi bo'lma. Neymişqa? Hey, Leyli, al sabır taqınız bilen Gülnar hadınız qo. Şükür. Leyli Gül, aldığınızdaki 2 qavat bina boğunuz davalanıvatqan şifaxana qo deyman. Shu. Siz berip turing, men hozirli baraman. Ma'qul emisa. Sal turib ko'rishayli. Gülnar, manga ayting, biz nemişqa badi keldik qilmaymiz? Sabir. Siz sirti yurib, ko'zingiz ochildi. Ko'pni ko'rdingiz. Ish qilib, zamonaviy yoshlardan bo'lgandan keyin nimalar qilsangiz bo'laverdi. Siz qiz do'stingizni Shinjongga, Qo'yoshliq kentiga, texi uyingizga olib kelibsiz. Uni ozdab, hujringizga solab qo'yibsiz. Shundaq turg'liq bu yerda yasalmalik qilib o'yin o'ynashning nima hojati? Gülnar, nimalarni da'vatsiz? Men hozirli keldim. Og'inlar bilan birdan paranglashdim shu. Shunglashqa. Ish qilib, bundan keyingi vaqtim sizga taalluq. Mening sizdan boshqa hech qanday qiz do'stim yo'q, ha? Emisa, nemish quni hujringizga solab qo'ysiz? Men? O opamdan qilgan ishi. Men bilan qilchi munosabatsiz. O boshqa bir ish. O bir Shinjong mastanisi ekan. Shinjongni ko'gil keldi. Sayohat qilib do'st tutmoqchi. Uning orzu armonlari qondirsaqla bo'lmadimi? Ha? Gülnar. Uning mijozi bek obdan ekan. Chirim. Dadangiz doktorxonada yetib qoldi. Nima? Kesil ig'irmi? Ancha emas. Tez boraylik. Sabir efendi. Beymi? Yaxshimisiz, Gülnarxon qiz? Yaxshimisiz? Bir qarabli Gülnarni taniyapsiz-da, ha? Sizning sevgan qizingizda, xuddi naqshingizda tasvirlagandek ham go'zal, ham o'maqkan. Gülnar qiz, biz do'st bo'lib qolaylik. Yo'q, yemayman. Nera opa? Anda bo'lsa, choy isla. Ichmayman. Nera opa qandayman? Nera opa. Ma'qul. O'yning nerlar teksaz. Umumiy qayqilatim diye. Bo'ldi. Og'riqchi hozir to'xtaydi. Qalaymiqam medirman. Bo'ldi, jim eting. Jim eting. Dada. Bolam. Opa, bo'ldi, jiddiyleşme. Dada. Meni ko'gili kelib nima qilatding, ha? Berib naqshangni ayt, o'ynoni o'yna. Kichigingdimi kapsizlik qilib, doim jidal terib yuratding. Cho'ng o'g'andim o'pni o'xshash. Qachonmi cho'ng bo'lasankin ta. Daqsiz qandaq bo'ladi? O'g'lingiz sizni yo'qlab kelgan tursa, putingiz yana og'riyotamda. Öyle chiqqandan keyin obdan arameling. Obdan aramasangiz, putingiz taltuk saqayib ketadi. Bo'lmasa bundaq chichilib yursangiz, putingiz hargiz saqaymaydi. Xo'shamsa, men chiqib ketay, ha? Xo'shamsa. Xo'sh. Dada, Abjah korxonadagi mashinangizni yangishlamidingizmi? Nima deding? Abjah korxona, u degan zavod, uqdingmi? U degan zavod. Abjah olsa nima bo'pti? Uni ati bo'g'laringning menga baginiga 80 yildan ochdi. Bir kunmi bekor turg'ini yo'q. Bir obdan tomamdi. Nemishqi yangishligidakman. Biroq sirtlarda yana heliqi Shinjin. Og'zingni jum. Yoqiyor degan yoqiyor, Shinjin degan Shinjin, bu degan Qo'yoshliq kanit. Burun har kuni go'sht, yog', sut, qaymoq yeyalay tuqma. Bizning pul topmag'imiz oson emasdi. Ashu abjah mashina bilan topgan pulni xajlab shiryapmiz. Uni hargiz almashtirishga bo'lmaydi. Mening zavodim har yili pul topadi. Mahsulotlarimni har kuni oladigan odam chiqadi. Dada, putingiz saqaygandan keyin sizni opirib haq ishlagan mahsulotlarni ko'zitib kelaman. Haq degancha ishingni qil. Hech nega bormayman.
Dünyada quyoshli kanatdek yaxshi yer yo'q. Men hech nega bormayman. Hech nega bormayman. Sana şunu deb qo'yay o'g'lim. Quyoshli kanat mening oromgohim. Quyoshli kanat dunyodagi eng go'zal joy. Sizga shuni desam, bizning bu yerning suvlari alvak, yeri mumbat. Qizjoq, o narsangizni menga to'g'rilamang. Men qeridim. Yosh bolalarni tatding, ha? Xotirjam bo'ling tag'a, sizni chiroyli tatishga huddi qilaman. Apparatga qarang. Apparatga qarasangiz, shundoq chiroyli chiqsiz. Qarang, mushunga qarang. Kuling, azroq kuling. Boyaqa qarang deyman. Sizningcha dadamning aytganlari to'g'rimi? Tağamның aytqanlari to'g'ri. Hozir kentimizda oshnamuratlar qolmadi. Turmushimiz yaxshilanib qoldi. Siz xeyli yillardan beri kiyim tikyapsiz. Pul yig'aldingizmi? Pul. Yeb ichishga, xajlashga yetadi. O qandaq bo'lg'ini? Ishxonangizni taraqqiy qildirib, kiyim-kechak korxonasiga aylantirish kerak. Mahsulotlaringiz butun Shinjongda, ya'ni davlat bozorlarida sotilishi kerak. O'yin tomoshangiz uchun pul bo'lishi, ya'ni puldan bahramand bo'lishingiz kerak. Sabir aka, men pul tepish uchun kiyim tikmayman. Yeni kelib. Davering. Sabir aka, o'yin tomosha uchun pulni buzib chachqili bo'lamda. Meningcha siz yomon o'ginib qopsiz. Yo'q. Siz o'zingiz yashashning ahamiyatini tushunmaydi ekansiz. Men sizga qaraganda ko'p narsalarni bilib ketdim. Boyasha turmush kechirishni ko'zlamasak, pul uchun kurash qilib nima qilamiz? Bunda qiling. Ha, sık polo geldi. Qani aka. Apam poloni karamat o'qishib etadi, juma. Shundaq mezlik. Qani, sig'ini tatma ya. Ilala. Mayli Ilala, bizga shtrayli. Tatinma. Elang. Ilala. Günlərdə momam akamның uyunun işkini içib qoydu. Pərdini əmdə taqab qoyang, ha? Bəymey xanım. Mən hazırlıq eləmən. Tatınmay ağac oturun, ha. Gedin hadi. Qani ilang, hargiz tatınma, ha? Ilang. O'xshabdimi? O'xshabdi. Sabir, Gulnar pərdini tikib əkəbdikan. Çıxıb görüb baxamsan. Jürə. Ma'qul. Bey xanım, siz birdam o'tirib turing. Men hazırlik qiraman. Layli. Hey Layli. Bu yoqqa kiring. Bəymeyədə sizə amraq bo'lib qoldim. Rahmat. Buni sizga beray. Momam meni haqning narsasini ammo deganti. O'zingiz ilib olmadingiz, men sizga sovg'a qildim. Tuting. Rahmat sizga. Adam bormi? Ha, Rayhon kango, qanday ahvolingiz yaxshimisiz qizim? Bu yoqqa kelib qopsizmi? Yaxshi. Qani, rahmat. Qani uy kiraylik. Rahmat. Uy kiraylik. Qani. Abdulla akam ko'rinmaydi. Ba, hazırlıq O kim bo'ladi? Yo'q. Kimlar edimni chiqamiz. Qirqlar uni vitilda xudlaydi. Shundaqmi? Ko'r baqay. Rasni sahnada uyda bir qiz bakan deydi. Sabrdan boshlab kelgan loyiq o'xshamamdi. Nədim bundaq iş bo'lsin qizim? Sizlar bilisizlar, kunlar bilan Sabir to'y qilishga putishgan tursa, bu mumkinmi deysiz? Sabir? Bu yoqqa chiqma, Rayhon adam bilan ko'rish balam. Teşekkür Reyhanede. Sadıqan ketdi, Sabir. Bağansır qaddi qamatli bo'lib ketibsan, juma. Seni shundoq ko'gim kelib edi. Seni kepti deb anglab sen bilan alayib ko'rishgili keldim. Rahmat. Gulnar xeyli uzukni bering, ha? Oy. Pah. Qaltis javob ketibsan bu. Qaraslar, u hammasini seg'inibdi. Bu o'zi pekli chiroyli ekan. Oz deganda necha so'm qolgansa? 500 ga. Oy, rahmat. Hech qisi yo'q. Rasgulnar, mening uyda ozroq ishim bor. Men mang'ashtiray, shunday qilay. Xo'shansa men Amma, qaysingiz mayli.
Mao Şanganlı xanımni bizning uyda qo'nsinmikin deyman. Siz yaqin aslarni xushtab qo'yasiz. Sen xotirjam bo'l. Bizning uyga olib beragin. Men erta asl tijorat ishi bilan Oydin kentga bormoqchi edim. Men mang'ashtiray. Xo'sh. Ras Sabir. Mao Moskva pistigi. Bir tumandan Shundaqmi? ortiq pulga yaraydi. Sen beri, sen olamsan, ha? Yo'q. Rahmat. Bo'ldi, olmayman. Unda men manga. Ma'qul emsa. Voy. Xo'sh emsa. Rahmat. Xayr xo'sh. Ajab yaxshi oldu. Hadi, şıqlab o'tsizku. Yo'q. Gülnar xanımның Sabirga bo'lgan muhabbatini tushunaman. Sabir haqiqatan söýüşke arziydigan er. Ammo men o'zimdagi vasvasini yo'qotishim kerak. Gülnar oq ko'ngil, go'zal qiz. Qo'lidan ish keladi. U mening yordamimga muhtoj. Menmi uning yordamiga muhtoj. Men hissiyotimni tizginlab, o'zimning Shinjongga kelishdagi boshqa maqsadimga qaytishim kerak. Kishini mabdon qiladigan yana bir sahar.天上的一朵花，哎，古琳娜，古琳娜，哎，古琳娜，古琳娜，哎，古琳娜，哎，我想对你说句话，古琳娜。我想悄悄地走进你，谁知道踩住了玫瑰花，古丽娜。Gülnar, yana nim bo'ldi? Mo'liq naqshingizni anglab, yeningizda yana bir qiz bormi deb qatdim. Mundaqdan. Men kuchugimni o'g'irlab olgan bir qizni saqlayapman. Cho'pchong bo'lgandimi kichik boldek gap qildikansiz. Naqshi ovozingizni anglab, dastlabda kelishga jur'at qilolmagandim. Nemishqa? Gülnar. Qishingizda tasodifiy qizlar bo'lib qolmasin dedim. Quruq gap. Men faqat sizni yaxshi ko'raman. Gülnar. Beshingizni ko'tarib menga bir qarang. Ishonmayman. Sirtda go'zal qizlarning orasida yurib, ko'zlaringiz qamishib ketmadimi? Qandaqsiga? Men har qachon, har zamon faqat sizni seg'indim. Ba'zida sizni seg'inib, ko'zlarim qorong'ulashib, ko'nglim yerim bo'lib ketadi. Rasma. Haqiqatan shundaq. Gülnar, siz mening bo'lg'us ayolim bo'ling. Sizni yaxshi ko'raman, Sabir. Chu! Beymexinim! Bugun hali chiqishlarni qilib oldim. Bugun Bo'ston mehmonxonasiga jazman bering. Qarang atoq cho'qqisiga. Chiroyli ekan. Suratga tortib olaychi. Tur
turing, ha? Bu yengdegen chiroyli ekan. Bunda yakıncı qilib kelishim. Voy! Qizlar, Voy, sabr kep bo'pti. yaxshimisizlar? Yaxshimisiz, Sabir? Qo'yashli kanatik qizlar, yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Qani kelinglar. Aldirmay tushaylik. Jur. Qizlar, qani o'tiringlar. Puchonlardagi atlasdan tikilgan bu kiyimlar bek chiroyli ekan. Agar sizga bu rang yarg'an bo'lsa, sizga bir kostyum tikib beray. Usuloynig'an keyin shunda qila olasiz. Albatta qila olayman. Ammo aranglardan biraylan usulda menga cho'qim jo'r bo'lish kerak. Undaq bo'lsa Gulnar jo'r bo'lsin. Puchonlardagi bu atlas kiyimlar intayin yarishibdi. Qizchaqlar, o'rninglardan turib yiqinglar. Shinjindagi qaysi bir so'rinda mush kiyimlarni ko'rgandekli qilaman. Voy, qandoq bo'ldi? Bizning kiyimlarimiz Shundayman. Bizning kiyimlarimiz ishkirib nemish qilsin. Ko'pchilik, Baymay xonim keldi. Nima chiroyli ekan. Yaxshimisiz? U bu ko'ylakni kiyib Uyg'ur qizlariga o'xshab qopti. Menga shundaq tuyuldi. Bu kiyimning raqtimi atlasgan. Voy, sizninkisi menikiga butunlay o'xshaydi ekan. Qarang. Rasli shundaq ekan Baymay xonim. Sizning raqtingiz bilan bizning raqtimiz o'xshashgan. Shinjongda to'qilgan atlas. Uning ustiga men sizga desam, bu ko'ynikingizni biz laylab, biz tikkan. Rasma, bu bir mo'jiza. Qarang Gulnar, men bu ko'ylakni Shinjin tashqi savdo saroyining import mallar pokidan ag'atdim. Buning markasida Uyg'urcha yozilgan mening ismim bor ekan. Bizning ko'ynikimizning markasi bilan o'xshashgan. Buning ma'u yaqinlari bilan yangilarini birsi bir az o'zgartibdi. Agar rostli shundaq bo'ladigan bo'lsa, Gulnar, siz men uchun hammadan muhim bo'lib qolasiz. Bu yoq kelay, ko'rib boqaylik. Nijat efendi. Yaxshimisiz Baymay xonim? O'tiravering. Yezigilik mashinsozlik zavodida ishlayman degandingiz-ku. Men ishdan sirtqi vaqtlarimda musiqa qilishni yaxshi ko'raman. Ishdan sirtqi havaskorkansiz-da. Bu uy nima degan chiroyliq. Bu tamlarni kim laylagan? Mundaqchil yasab qo'ygandim. Fikringiz bo'lsa, tatmay ko'sib berasiz. Nijat efendi, texchi muhabbatingiz yo'q o'xshamamda. Bizning quyoshli kanatdagi yoshlarga nisbatan muhabbatlash texi baldur. Menga bir necha og'iz Uyg'urcha so'z o'rgatib qo'ying. Talaffuzimni anglab beqing. Yaxshimisiz? Talaffuzingiz intayin to'g'ri. Yaraysiz. Menga to'liq ismingizni deb bering. Nijat Tursun. Nijat Tursun. Nijat Tursun. Nijat Tursun. Davatgan gapini qara buning. Tag'a, o'g'lingizni azroqmi tushunmaydi ekansiz? Hay qizim, o'g'limni nima deb tushunmaydikmi? U istiqbolini topsa, mendan pul so'ramaydi, mening pulimni xashlamaydi, ha? Albatta, mobodo u qalandarlik girdog'iga kelib qolsa, men otasi bo'lgandan qarab turmay pul beraman-da. Dada, boy biz deyishgan gapni yaxshiroq o'ylanib beqing. Ay, bo'ldi. Kelinglar qizim, avval bu pologa eg'iz tegayli. Bu bizning qadinasining 30 yildan beri etib kelayotgan mezlik polosi. Uning polosiga Xanzolami bek amroq. Men Xanzolaning ishtiroki bilan uningga o'ylanganman. Shunga hozirgacha polo yeb kelyapman qizim. Tag'a, ashu Xanzoning ismini menga bir aytib bering. Uning ismi Ayshinjang. U o'lib ketgan.
qandaqda bir yerlik kasalligiga giribdi bo'pti ekan. Tağa, yaş vaqtlaringizda bo'lak Xanzo do'stingizmi bormidi? Yo'qdi. Ammo Ayshinjang, men va u uchimiz birga turmush kechirgan joylarda intayin cho'nqur do'stlik o'rnatgandik. Eliq kichik Oyshamning keyin nima bo'lib ketganligini bilmayman. Oysham, Sizlar baxt ichida yashayapsizlar, bolarim. Biz ashu yillarda tatgan kulfatlarni bilmaysizlar. Sizlarga deb kelsam, baribir tushunmaysizlar. Bo'ldilar. Bu gaplarni qilishmay qani tamoq yeyli. Sabir, kaskas xiyollarni qilma. Jahondagi ishlar sen o'ylagandek unchavala oddiy emas. Boy tağamning kichik Aysham degani nima gap? Oysham degan, oy muakkili degan ma'noda. Ay. Odatda qizlar qo'yadigan ism. Kichik Oysham degan bir kichik qizning ismi. Kichik qizning? Ha, dadam burun bu ismni tilga olmaganda qilyapti. Asli iqtidoringiz bek tevankan, dadingizdan pulmi ololmag'idaksiz. Men Shinjongga bir berib kelmasam bo'lmadi. Shunchalik zo'rurmi? Sizning Quyoshliq kentida ish tavratmaganingiz tasga to'xtag'idak. Men ko'p o'ylandim. Siz Nejat ham Gulnar men bilan oz to'la jamiyatni tekshirib ko'ringlar. Bo'lamdi? Albatta bo'ladi. Sizga uzum tutay bayma keling. Bekmi yaqinchilik his qilyaptimi? Ketib beqim, shundoq tatliq. Bu ishni shundoq kelishdi qansa. Bo'ladi. Meningcha baymi Gulnar bilan Nejatni elib Shinjinga olib ko'zitib kelsin. Sizlar u yerdagi jamiyat kayfiyatini dangsab ko'ringlar. Gulnar, Sabir. bo'libmisiz hammadan bak. Hozirgi zamon moda kiyim konsertlarini ko'p ko'ring. Qarang. Buning sizga yordami intayin ko'p bo'ladi. Qaytib kelgandan keyin biz dunyoga yuzilinishning yangi yo'nalishini yarata olamiz. Nima? Siz bormamsiz? Men bormayman. Mening bu yerda qiladigan nurg'un ishim bor. Bo'pti. Avval mushu ishni bitiraylik. Andin Abdulla tag'amga iqtisodiy qonuniyatni, fan texnika orqali bir kunda 18 soatlab ishlaydigan jafoliq emgakdan odamlarni ozod qilib bo'ladiganligini tushundiraylik. Bo'lamdi? Güzelken. Bacakları hem kökrekleri kamlaşkanken. Kiyimgesi yaraşmaya kalattı mı? Gülnar, bu qadimki konsert kechiligini Sabirning nomida siz uchun uyushtirgan. Bo'ldi. Jungo Millatlar Madaniyat kentining direktori bizni taklif qilibdimi? Shundoq. Siz o'zingiz moda kiyim konsertiga taklif. Qay direktor? Millatlar Madaniyat kentiga men boramdim yo'q.
Bu yerda ishlar bek to'la. Siz qilib qiling. Bo'lamdi. Shunday bo'lsin. Amsa biz mang'ashtiraylik. Xo'sh. Yaxshimisiz? Xayr, xo'sh. Ularning kiyimlari bek chiroyli ekan. Endi chiqib sirtni aylanaylik. Bo'ladi. Ma'qul. Ayan ko'rdinglarmi? Men sizni aşağıya başlap akirib, sizning Mona Lisa'da qomatingizni bir namoyon qilaymikin deyman. Nima degan obdan? Ammo bir shartim bor. Siz naqsha aytib bersiz. Naqsha? Yo'q, Xanzo tilida naqsha aytolmayman. Uyg'ur tilida ayting. Bizga keragi, puroq ham ritm. Amsi nima naqsha aytay? Hozir Shinjongda eng iqiyotgan go'zal dunyo degan naqshini ayting. Men usul o'ynab beraman. Chiroqlar. Mona Lisa markalı kiyimning bir turi. Bu kiyimning rəxti Şinjangda to'qilgan dağlıq atlas bo'lib, bu kiyimning layihəligüçisi 22 yaşlıq Uyğur qızı. Onun ismi Gülnar. Hazır köpçülükning ağlayotgan naqsini o o'rinlamoqda. Salam qilaylik.
Anvar, men dengiz ne'matlarini ko'p yeb qo'yibdiman. Hojatxonaga bormoqchi edim. Bu yerda hojatxona demaydi. Birinchi nomerda chiqyapsiz-da. Chopsan ayta, birinchi nomer qaysi tarafda? Ishikdan chiqib o'ngga burinib, andan solga burilsangiz borsiz. Bildingizmi? Men bilib bormsam bo'la. Senchi, ikki xonimga hamroh bo'lg'in, Gülnar xonim, kiyim korxonangizning ko'lami qanchalik? Qancha ishchi bor? Gulnar xonim, bu yil necha yoshlar kirgansiz? Bu kiyimning bir yurishi zodi qancha pul? Gulnar xonim, ayolimga bir yurish setib beramsiz. Shanjonda moda kiyim ko'rgazimiz ochmoqchimisiz? Shundoq. Baymay xonim, mening siz bilan to'xtam imzolig'im bor. Yaxshi bo'ldi. Menimcha bu kiyimlarning raqtidan taraqqiyot istiqboli bor. Intayin to'g'ri dedingiz. Bu Atlas degan raqni men Shinjongda sayohat qilayotganimda tasaddifiy ko'rib qoldim. Do'stim Gulnar layligan kiyimlarga mushu xilroq ishlatilgan. Rahmat Baymay xonim. Rahmat sizga Baymay xonim. Hayajonlanib ketganimdan tillarimga gapni kelmay qoldi. Shinjongga kelib to'g'ri qiptimiz. Voy jonim. Nejat aka? Nim bo'ldingiz? Anvar. Nim bo'ldi? Hojatxonaga bormabsiz-ku, ha? Bu yerda nima hojatxona bo'lsin? O'lay dedim. Quruq gapimay, meni bu azobdan xalos qil. Chidag'ichligim qolmadi. Avu hojatxonaga. Nima? Avu. Qani? O'sha hojatxonami? Ha, sizni oldimidim. Oldisam ish to'p ketay. O'ynashma. Hozir mening olim bak o'sal. Bishim ketayotgani. Qandoq qilib o'sha oldimizdagi hojatxonaga bosib kirish? Unda siz sakirginingizcha bosib kiring. Astroq. Oshuning hojatxona ekanligiga o'ddi qila olamsan? O'ddi qilaman. Qani kirmamsan? Qani? Bo'ladi. Alg'a! Bu degan ayollarningki. To'xtab turmay kiray. Men avval kirib olay. Bu yana hojatxona ekanligiga hargiz ishonigim kelmaydi. Attiga Mehmet Yaxabiyan xalqning oliy darajada yotag'imikin deb qoptiman. Qandoq chiqib ketaman? Ishni ichib etmamsan. Ishchida evg'ish va tasingizda ichilmamdi. Mushnim ko'mdingizmi? Anvar, buning ichi mehmonxonaga o'xshaydi ekan, ha? Jiro, qo'limizni yuvib chiqaylik. Buni shildim. Avval bir necha tok mashinasi bilan boshqa uskunlarni ag'ach ketinglar. Men Shanganға berib ota-onamni yo'qlab kelay. Men ularga mushu bir avlod Shinjang yoshlarining qad ko'targanligini aytib, dadamning Shinjangning qurilishiga bir o'lish kuch qo'shishini tashabbus qilaman. Dadam u yerdagi kechirmishlarini hargiz unutib qolmaydi. Nima? Dadangiz Shinjongda turibdi ekanmi? Shundaq. O 20 necha yil burungi ishlar. Dadam Xongshin dehqonchilik maydonida mol boqqan ekan. O qizitmasi o'rlab turganda ishga chiqib, bo'ronliq yomg'irda qilib, o'rmonchilik maydonida o'lib qolay deganda bir Uyg'ur bovay kelib, uni judib uyiga olib borib qutqizib olgan ekan. Menmi shu yerda tug'ilgan ekanman. 2 yosh vaqtimda dadam Shanganға kelib, bovamning mulkiga varislik qilib ekan. Ammo dadam Shinjongga qaytib to'p qo'shishni izchil niyat qilayotgan bo'lsa-mu, lekin zodili fursat kelmayotdi. Marhamat. Qarab Nejat, bundoq yashasangiz katta xo'jayiniga o'xshab qoldi ekansiz. Gulnar, ekskursiya qilgan sira bildiganlarimning bak ozg'ini his qilyapman. Bu yerda bir necha kun ortiq turishni xohlayman. Anglasam, yezlar boshqarayotgan korxonalar bak jalanib ketibdi. Bu yerga bakmi bag'im bor. Sirtqa chiqib ko'zingiz echilibdi-da. Ammo shuni samingizga sep qo'yay. Bu yerda chiroyli qizlar nayti ko'pkan. Vaqti kelganda qaytib ketamayman yana. Xotirjam bo'ling. Sabir akam shunday kelishgan yigit turibmi? Vaqti kelganda qaytib ketdi-ku. Men Nejat qaytib ketamayman-ma? Sizning Shinjongda sevgan odamingiz yo'q. Qo'yashlik kent vaqti kelganda qaytirib ketamasmikin deyman. Men qizlarga tegmayman. Balki qizlar menga tegadi. Bu shilapa aranchimi yoki ayolchimi? Menga bek obdan keldigandek qiladi. Rahmat sizga.
Qaraganda ko'zingiz xeyli o'tkir ekan. Nejat, men bilan birga Shanganga bering. Yanama ko'zingiz ochiladi. Shinjongga birga qaytamiz. Andaqda mening obdan yordamchim bo'lib qolasiz. Yiqtaqlarimni ko'tarishib bering, bo'lamdi? Çataq yo'q. Men xizmetingizga tayyor. Mana bundaq. Solga, o'ngga, o'ngga. Uqdinglarmi? Tushundinglarmi? Tushundim. Mana bundaq. Eng muhimi belinglarni o'yinchiga diqqat qilinglar. Qizchaqlar, kulmanglar. Biz Quyoshli kentining birinchi atrat modeli. Biz hozir mashqni boshlaymiz. Mashq jarayonida chiroyinglardan tabassum yog'dirishga diqqat qilinglar. Mana bundaq. Qani amsa, mashqni boshladik. Kelinglar. Kulmanglar da'vatima. Kulmanglar. Yetishib, tezroq minglar. Mana boshimda tabassum bilan. To'g'ri. Yaxshi. Yaxshi. Tabassum bilan. Nihoyat iliq chiroy. Yaxshi. Mana shunda. Yaxshi. Qizlar, kelib yordam bersanlar. Mana. Qo'y. Bo'ldi. Qizlar qarab yiqinglar, bo'lamdiki. Bu tok mashinasi ekan, ha? Bek yaxshi oldu. Mishak chaplayman. Hay, qaranglar, bizning model keldi. Rasman. Gulnar, bizning model qaytib ketdi. Hay, qara, bu ko'ylakni ko'rdingmi? Buni sen kiysan shunda yaxshi. Qani kiyib baqa. Bo'ldi. Sizlarga yarg'inimning nim foydasi? Asli yigitlarga yarsam bo'ladi. Yaxshimisizlar? Avval menga paqal chikingiz bilan bo'yningizni ko'rsatsangiz, andin yaraysiz. Bu qarmadak, chachlaring qo'yning junga o'xshaydi. Yana mendan tinchligim kelyapti-da. Yo'qol ko'zimdan. Kechiring. Meni Xudoyim mushtaq yaratgan tursa, menga nima amal deysizlar? Ketimizdagi g'oyat zo'r yaxshi ish. Bu kentning markaziy rayoni. Meningcha bu birlashma mablag' kiyim-kechak korxonasini mushu yerga qurish kerak. Meningcha yo'ldosh Sabir o'zi qarab bir nima desin. Texanchilik mashinalari zavodini kent eg'izidagi bo'sh o'ringa yotsaqmikin deyman. O'ylashib ko'raylik. Lojang, meningcha biz darhol noyilik yer boshqarish idorasiga doklad qilib, ularning taklifimizni qo'llashini qo'lga keltiraylik. Bu yo'ldoshlarning taqozosi. Shundaqla inchki bir xizmat. Biz kuchni to'plab obdan ishlaylik. Xotirjam bo'ling, Sabir. Biz cho'qim yaxshi ishlaymiz. Bizga biroz vaqt ber. Avaylam. Mantida. Tezroq. Sabir, ehtiyot qiling. Tursun, atam selmek akilibdi. Kiyim-kechak korxonasi taxminan 1 oy ichida xizmat kuchaylaydi. Ko'chish xizmatini nihoyat obdan ishladi. Hech qanday chata chiqmaydi. Obdan bo'pti. Rasl obdan bo'ptimi? Amsa meni bir so'yib qo'ying. Nim qilyapsiz? Astagfirullah. Ay Gulnar, kipinglarni kim qilishinglar? Mapalar bey gilam solamiz bu qanda. Bekilay. Nimaga vaqiraysiz? Odamni xijil qilib ishingizga beravering. Bye. Uy, bey deyishni unutgansiz. Amaliyotda burun liginib qolgan. Biroq deyishni kishi bo'lgandim. Bye. Bye. Merhamet. Yaxshimsizlar? Yaxshimsiz Gulnar. Rahmat sizga. Dadangizga rahmat. Muhim bir ish bor. Bu qitim kelishimda dadam uning shafqatchisi hekimni tepishimni topildi. Uning ayni chaqda dadam saqlab qo'ygan surti bor ekan. Men uni ag'ach keldim. Qani eling. Qarang. Mao kichik qizni tutib o'ltirgan kishi hekim ekan. Dada. Tag'a. Dada.
Qarab beqinga, bu rasmda siz tanıydiganlar bormikin? Men allaqachon qerib, kadın chiqdim balam. Hech kimni tanıyammayman. Hergiz ondaq demang tağa. Qo'lingizdagi bu rasm intayin muhim. Dadam izdavatgan Hekim degan odamni tepishimga balkim sizning yardamingiz bo'lib qolar. Oy, bu mening Xanzo og'inam Ayshinjango. Bu rasmni sizga kim berdi? Xato tanib qolmagansiz, uning ismi Ayshinjang emas. Qandaqmı xata tanib qalay jinim qizim? Onun yanında balı tutub oltağan yaş bala. Mana men Abdullah emasmı? Onu tanıydı ekan. Qaranglar, öz vaqtida rasmxona 2 parça chiqarib bergandi. Bir parçasini men saqlab qo'ygan, yana bir parçası onun dedi. Dada, siz nemishqa Hekim deb atilib qolgan? Qo'lingizni ko'tarib olganim menmi? Ajab qiz bolga o'xshaydi-ku. Dadamning ismi Ayshinjang emas. Ayshinjang degani Shinjangni söymen degan ma'noda. Öz vaqtida hammaylar uni shundoq chaqiratdi. Mening ismim Hekimdi. Keyin turmadan chiqqan Hekim degan bir o'ngchi paydo bo'lib qolg'achqa, men ismimni o'zgartib etgan. Hekim tağa, siz onun şefqatçisikensiz. O sizni bekmi segindi. Men Ayshinjangning yolg'iz qizi. Dadamning deyishcha, men bu mashada tug'ilib tikanman. Aslidagi qiyofatingizga rost o'xshayapsiz. Tağa, kichik vaqtimda meni ko'rib tikansiz-da? Ha, ko'rgan, albatta ko'rgan. Öz vaqtida hammamiz sizga bek amroqdiq. Dadingiz yaxshi odamdi. Biz haqiqiy yaqin og'inlardandiq. U hozir nada? Shangangda. Shangangda nima ish qilyapti? U shirkatda direktorlik qilyapti. Bu gapga u rostli puldor o'xshamamdi. Tağa, dadamdan sizga ham Quyoshliq kentiga yordam qilg'izib ekan. Odam degan o'zgaradi ekan. Shinjongdan ketib, u jiq o'zgarib ketibdi. 28 yil burunqi ishlar esimdan hargiz chiqmaydi. O yaxshi odamdi, ammo uningga aytib qo'ying. O Shangangda topgan pulini Shangangda xajlasin. Biz bu yerda tirishdan ikki qo'limizga taynimiz. Hamma nemamiz bor. Xo'sh amsa qizim. Suratdagi men ko'tarib olgan bu bechora omoq qizchaq hargizmi sen emas. Sen kichik chig'ingda hamma odam biladigan juda kechding. Beymekenim, men yordamchidan qandaq ish bor? Manga siz hamra bo'lsangizli bo'ldi. Sabr bilan Gulnarning qiladigan bir talay ishi bor. Bugun kechda men Abdulla tag'amni yo'qlamasam bo'lmaydi. Akaslarman ko'rib boqay. Voyey, bu gapcha Beymey ayni chog'dagi kichik Oysham shu kanda. Ayshinjang oxiri bichora Oyshamning palach kesilini saqaytibdi-da. Agar Lo'ay bichora Oyshamni akatmagan bo'lsa, hozirgacha qandoqmi qila bo'g'aydi. Beymey xonim bizning uyga kelgan chog'dilar. Men uning Uyg'urlarga o'xshaydiganligini his qilgandim. Menda mo shundaq hissiyat paydo bo'lgan. Biroq og'zimdan chiqaramay yurgandim. Ayshinjang o'z vaqtida og'indorchilikqa bek yaraydi. Ammo hozir u Shangangda beyib, boyvachchiga aylanib ketibdi. Bizda qeyrlarni esidan chiqarib qo'ydi degina. Bo'ldi. Qeyrib bugungi kunga kelganda xalqni yaxshi yomon deyishning bizga hech qanday foydasi yo'q. Beymeyning ta'lim demamla. Uning kesili saqiyib, bir chiroyli qiz bo'pti emasmi? U balkim bu ishlarni o'qimaydigan-da. Men ko'p o'ylashdim. Bu sirni u o'zi yeshib olsin. Ayşe, bo'ldi yig'lama. Bu ish to'g'risida qanday fikringiz borligini anglab boqay.
Men kichigimdala chiroyimning Uyg'urga o'xshaydiganligini biletdim. Biroq ismim Beymi edi. Ata-onam bo'lsa Xanzu. Gerçi men Şinjan'da tug'ilgan bo'lsam-mu, Shangangda cho'ng bo'ldim. Shuningdan beri Şinjan'ga kelib bir ko'rib baqqim bor edi. Oxiri keldim. Xuddi o'z uyimga kelgandek bo'ldim. Ammo Shangangdagi ata-onamni bekla yaxshi ko'raman. Yig'lamang Ayshem. Gapimni anglang. Mayli siz qaysi millat, qaysi joyning odami bo'ling. Yanıla Şinjan'daki Uygurlarning yaxshi qizi. Shundaqla Shangangdagi Şinjan'ning yaxshi qizi. Qandaq dedim? Gapga bek ustikansiz, shundaq to'g'ri gap qildingiz. Qadrligim Nejat, men siz bilan mangu birga bo'laman. Men siz bilan birga bo'laman. Minik bakıram. Ashuna yaxshi bo'pti. Ana chochlarini Siz aldık çıkın. ashuna yarashib ekansiz. Ben sizlar Ürümçidən kelganlar bilan sahnəyə chiqsizlar. Bu sizlarga tunji qitimliq o'rganish fursati. Bu shilapini qanday kiydi? Shunday. Mana bundaq. Ajib yarashdi. Qaranglar ularga. Bu qitim muvaffaqiyat qozonsak, Örümchiga boramiz. Beijing, Shanxay, Guangzhou, Shenzhen, hatto Shangang, Tayvangacha berib, kiyimlarimizni bozorga solamiz. U yerning kiyimlari Xinjiang bozorlarini egallab bo'ldi. Bizim u yerning bozorlarini egallashimiz kerak. Xotirjam bo'ling. Biz jazman tomoshabinlarni qo'lga keltirib, kiyim-kechaklarimizga ularni jalb qilamiz. To'g'ri dedingiz. Sofiya, ichingizdagi kiyimni silib o'ting. Undaqda badanim ko'rinib qilib, sattirmamdi. Sofiya, boshqalar bilan koring bo'lmasin. Bo'lmasa kiyimning jalbkorligi namoyon bo'lmay qoladi. Ürümchi atrofdagilarga qarab baqa. Bo'ptamsa, ish ko'ynikimni siliytay. Yarishibdimi? Yarashibdi. Chiroyli. Chiroyliqmikan? Raxtimi alaydi ekan. Nada ishlangan ekan? Tayvanda ishlangan. Bu qitim ag'ach keldim. Chiroyliqmikan? Rost chiroyli ekan. Bo'pmi sizga? Bek yarashibdi.
Dada, buncha bola egiz yerda nima ish qilib yurdigansiz? Asta. Juring. Tushib ketaylik. Ko'zaynigimni bagina. Bir yerlari og'rib ketmaganda, ha? Yo'q. Nima degan xatarlik? Mang'ina. O'zini besamaslar. Men intayin memnun holda ko'pchilikka boyqi kiyimlarning loyilig'ichisi Gulnar xonimni tanishtiraman. Bu yoq uning qo'llig'ichisi. Shundoq yarashib ketdi. Beh yarashdi. Chiroyli qo'yib ketdingiz, qarang. Sen oyna, bırak. Ular to'y qildi, bizchi. Biz endi bitishamiz. Ayşe, bugun bek güzel bo'lib ketibsiz. Qadrligim Gulnar, biz mi o'ynaylik? Ma'qul. Marhamat.